Do'stlar, juda ham xursandman. Ajoyib yangilik. Prezidentimiz tomonidan juda yaxshi narsalar yo'lga qo'yildi. Kecha soat ertalab 4:00 da video qo'ygandim. Siqilib, Iroda markazini rivojlantirish bo'yicha rejalarni aytib, boshqa qilib bitta qo'llab-quvvatlash so'ragandim. Va shu kuni kechgacha, kecha kechqurun prezidentimiz yoshlar bilan, yoshlar kuni munosabati bilan ular bilan ko'rishdi va imkoniyatlar chegarasi zo'r. 5 yilga bo'lib berish sharti bilan yer ajratilyapti. Xudo xolasa Iroda markazini qaytadan quramiz va qo'shimchasiga ichini jihozlash uchun 7% kreditga to'lovlarni qilamiz deyapti. Bu juda ham xursandman bu narsalardan. Bu endi bizani ishlarimizni tezlashtiradi, realizatsiya qilishimizda juda katta yordam beradi. Qolaversa, har yili 50 ming, 80 mingdan oshiq yoshlarga voucherlar, ya'ni ular zamonaviy kasblarni o'rganmoqchi bo'lsa, ularga pul beriladi va ular xohlagan kasbni o'zi o'rganishi mumkin. Xudo xolasa bundan ortiq imkoniyat bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Xudo xolasa Xorazm viloyatida Xolitechchi asosiy binosi quriladigan, menimcha, agar ishlarimiz o'xshab turadigan bo'lsa va u binoning birinchi etajida Iroda markaz o'z faoliyatini olib boradi, ikkinchi etajda esa Xolitechchi maxsus ofisi bo'ladi, xudo xolasa. Qo'llab-quvvatlab turasizlar. Sizlar mana shu narsaga erishishimda menga motivatsiya bo'layotganingiz uchun, meni poddesh qilayotganingiz uchun har bitta insonlarga, mana reaksiya qoldirayotgan, mana shu kanalda kuzatayotgan har bitta insonga alohida kattakon rahmat. Biz o'sishda davom etyapmiz. Sizlarning hissanglar bu borada juda ham katta. Xudo xolasa endi tezlashtiramiz ishlarni hammasini. Hammaga rahmat, kattakon rahmat sizlarga. Kecha bolalar bilan Dubayga borib kelgan videoni qo'ydik. Bu bejizga emas. Siz ham Xolitech teamga, bizning jamoaga qo'shilishingiz mumkin. Bizga juda katta jamoa kerak bo'ladi. Bizning jamoa nima qilib bera oladi? Bizning jamoa yaxshi oylik, juda ham katta oylik, o'rtacha oylikdan yuqori oylik olishingiz mumkin. Biz oz kam pul to'lamaymiz bolalarga va qo'shimchasiga bizning jamoada o'qiyotgan bolalar universitetda oliy ta'lim olishida yordamlashamiz, kontrakt to'lovlar hammasini qilib berishga yordamlashamiz va qo'shimcha zamonaviy kasblar, produksiya, misol uchun marketing yoki qo'shimcha zamonaviy kasblarni qo'shimcha o'qitishga ham yana pul beramiz. Qolaversa, Toshkent shahrida ishlash uchun joy, hamma narsani hal qilib beramiz. Sizdan esa faqat ilmli va bilimli inson bo'lsangiz bo'ldi. Bizning teamga qo'shilish bo'yicha hammada imkoniyat bir xil. Kimda xohish bo'ladigan bo'lsa, kim bizning talablarga to'g'ri javob beradigan bo'lsa, Xolitech teamga hammani taklif qilamiz. Qo'shimchasiga mana shunaqa sayohatlarga ham chiqishimiz mumkin bo'ladi. Hammaga rahmat. Biz kengayamiz. Sog' bo'linglar. Bitta reaksiya bosib qo'yasizlar, ajoyib natija ko'rsatmoqchiman. $514 ishlab topibdilar va mana aka, natijalarim teleskop yo'nalishida rahmat sizga maslahatingiz bilan ham erishdim. Mana Sirojiddin Said Mahmud aktiv 103 mingda turibdi. Xo'p, mana o'sha nik. Endi ko'rayotgan bo'lsanglar, teleskop. Lekin ba'zi bir saviya past, ongi past, rivojlanmagan odamlar hali ham o'sha kimnidir fikrlariga kirib, nimamish teleskop yo'nalishida pul ishlab bo'lmaydimish. Nima bu? Nima? Nima bu? Natijalar nima shuncha natijalar deyman-da. Hayron qolaman, odamlar, mana xalq, shogirdlar yozyapti, natijalarni tashlayapti. $500 pul ishlayapti oyiga.